Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Chinoz Uskana ashaddiy muxlislari. Yangi yo'l buqa bozorida yirik buqalarni videomiz o'qiladi yaqindan. Ekrandan uzoqlashmasdan layklarni bosib, o'z fikrlaringizni bildirib qolasizlar. Obuna bo'lib, obuna bo'lib qo'yamiz. Bugun xudo xohlasa ashaddiy zo'rlarni olamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, hurmatlar. Ha, tog'amiz olib kelibdilar. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar. Bozorlar qanday bo'lyapti aka? Bozor. Xudo xohlasa mana 3 ta buqasizlar-da-na? Hammasi mana shu. 5 ta, 4 ta, 5 ta, 8 ta gap bo'lgan. Yiriklarni zo'rni olib kelsa bugun xudo xohlasa. Mana ketdik boshladik aka. Charchamayapsizlar aka? Bular taroziga qo'yildimi, qo'yilmadi, to'g'ri? Qo'yilmadi. Taroziga qo'yilgan. Taroziga. Taroziga 40 mingdan qo'yildi. 40 mingdan bo'lsa qo'yasizlar, xudo xohlasa. Yo'q. Ikkitasi 40 mingdan sotildi. 40 ming 500 so'm deyapti ular. Mana ikkalasini? Ikkita. Qolganlar qanchadan qo'yoqqa? Qolganlarni 39 mingdan so'rayapti. Ha, 39 mingdan 39 ming taroziga qo'yib berasizlar. Yo'q, yo'q. 39 mingdan so'rash bermadinglar. Bo'ldi, 40 dan bo'lsa berishar ekan. 39 dan berishmadi taroziga. 1 2 4 5 6 ta buqa, 7 ta buqa. Oho. Mana 40 mingdan taroziga berishadi, kelishtirib, xudo xolasa mana. Yangi yo'l buqa bozori, yirik buqalar. Bozorlarni bersa shep charchamaylar, kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatlar. Mana yirik zo'r buqa sotilyapti. Taroziga qo'ymadinglar, do'stlar. Assalomu alaykum. Chinoz o'zganlar aka. Mana. Yebishlari tanijona qanaqa qolgan? Qayerdan olib? Kirib yebish zo'r taroziga qo'yilmadi, lekin yoshi nechida aka buni? 1.5. 1.5 shu buqa. Maladets. Qancha so'rayapsiz bunga? 22 million kami bor. 22 million kami bor mana o'rtacha oylik zo'rlarda. Buqa haqiqatan zo'r, semizligi zo'r ekan. Bozor qancha qildi? 19 millionga bermadiz-a? 19 millionga berishmadi mana shu buqani, xudo xolasa. Gap yo'q, buqa zo'r. Aka bozoringizni bersin do'stim, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin. Buqalar sotildi, xudo xolasa. 173 480 kilodan. Mana shu buqalar? 4 tasi. 4 tasi 40 mingdan taroziga qo'yildi, xudo xolasa. 40 mingdan taroziga qo'yildi. 470 kilo 480 kilo atrofida bo'ldi. Aka angus qancha chiqdi? 20 taroziga. Mana 4 ta buqamiz 40 mingdan taroziga bo'ldi, xudo xolasa mana. 40 ming so'mdan. 470 kilo 480 kilo atrofida bo'libdi. Vesi. Assalomu alaykum, hurmatlar, mana akalarimiz keldi. Bir tonnali buqani olib kelish mana. Yirigidan, zo'ridan so'raganlarga. Buqa necha yosh edi aka? 5 yosh. 5 yoshli buqa. O'g'irlab kelganmiz, egasi ko'rdi. Buqa izadagi qancha so'rayapsiz bularga? 55 ming. 55 milliondan. 55 million. Bunisi bu ham, ha? Bu ham. Bunisi 50 million. Bunisi 50 million, bunisi 55 million aka. Mana, umumiy ko'rsa olaylik. Buqalar haqiqatan ashaddiy va katta. Xudo xolasa bir tonna mo'ljallangan, bir tonnadan oshadigan narsasi bor, xudo xolasa mana. 5 yoshli buqalar. Вообще котта ekan, gap yo'q ekan. Gap yo'q ekan. Okay, izlataga buni qancha qilishdi bozor? Hali qilishmadi. Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi? Ayting nomerni. 97 deysizmi? 740. 740. 14-20 aloqa, izlataga aloqasi qilsa, mana shu tonnali buqalar xudo sotiladi. Hurmatli buqalar. Yirigidan zo'ridan xudo so'raganlarga. Assalomu alaykum, hurmatli aka, yaxshimisiz? Mana buqalar sotilyapti yangi buqa bozorida. Aka, necha yosh bu jonivor? Necha yosh deyman? Bir yana qayerib? Qayerib buqasi? Sedardan keldi. Yeb ichishi tanijoni. Taroziga qo'ydingizmi aka? Qo'ydingiz. Qancha ros? 25 million kami bor. 22 million kami bor. Qancha qildi bozor? Живой вес. Живой вес 18 сорошот. Бермейсиз. Живой вес 18 сорошот, жоодо кырсат беришмейт мана. Торожо қойилмади хали. Сердар ҳам буқаси 1.5 дозса. Гап. Бои примерно 1.35 бора. Бозорингиз бесоқи чарчамай, күрис хайли сог бўлинг. Ҳурматли ака уқалар, сементал буқанинг зўри янги йўл буқаларда. Шоҳдор экан лекин ака. Aka bu necha yosh jonivor? Akani o'zi olib ketdi mana. Qayerdan oldi? Sirdaryo. Sirdaryo? Sirdaryodan keldinglar. Sirdaryodan taroziga qo'ydinglarmi? Taroziga qo'ydik. Qancha chiqdi? 620 kilolik buqa, yirigidan shohdor buqa, sementali bolasi.
ranglari ham chotki, bo'yi uzun. Bo'yi qancha chiqadi? 140 150 atrofida? 150 atrofida 620 kg buqa. Tinig'idan vashi ashadi zo'ri. Aka, bunga qancha berasiz? 27 million kami bor. 22 mi? 27 million kami bor. 23 millionga beraman. 23 millionga berishmadi. Qiziqan ko'llarimizga buqa qilib nasib ololmadi deganlarga hisoblarga o'tiveradi. Ketaveradi. Uyda yana 2 ta bor. Yana 2 ta bor. Qiziqan nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomerni. 99. 99lik. 476 89-98 89-98 89-98 89-98 Assalomu alaykum, xolmiyon, yaxshimisiz? Sarchamasmi? Yaxshi. Yangi yil buqa bozorida mana yoramani tur to'da qolasiz. Zo'ri. Toraz qo'yibdimi aka? Eston, toza zoti, Eston, toza qonlisi. Qancha ro'z aka bunga? 21 aka, kam. 20 million kami bor. Toraz qo'ymadinglar? Yo'q, yo'q. Toza qo'yma, yoshi? Buzoq hali. Buzoq hali. Qiziqqan ko'kalarimizga Eston zoti olaman deganlarga zo'rlar mana. Aka, bunga qancha so'rayapsiz? Narxi? 18 million qilib bermadingiz. O'zi qancha so'rayapsiz? 20 million kami bor. Qiziqqan ko'kalarimizga buqa boqaman deganlarga yangi yil buqa bozorida mana Eston. Gap yo'q. Tiniqlarda xudo xolasa. Nomi nima? Chinoz Us kanal aka. Chinoz Us. Oka, charchamang, bozoringiz bo'lsa, kuringiz hayli bo'lsin. Assalomu alaykum, xormanglar mana. Buqa sotilyapti aka mana. Tiniqidan xudo xol so'raganlarga mana. Oka, bunga qancha so'rayapsiz? Ota-bola sotyapti, ota-bola. Bir 19 million so'rayapsiz. Kami bor. O'zi bilan billa. Yo'q. 16 yaringa bermadingiz. Toraz qo'ymadinglarmi aka? 430 chiqdi, gap yo'q. Bu hammasi umumiy ko'rishlari. Yebishlari tanijon aka, chotki. Qayer moli? Yangi yo'l moli. Aka, bozoringizni bersang, shep charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin. Gap yo'q. Yangi yo'l mol bozorida mana Qoq markazida Grifor buqalari aralashdi mana. Hormaylar aka, assalomu alaykum mana. Buqalar siro, xudo xolasa. Hormaylar. Hormay aka, 14, 12, 13 kami bor. 12 dan 14 gacha kami bor. Qadashi bo'ldi yangi yo'l bozori. Yangi yo'l mol bozori, xudo xolasa. Necha oylik aka bu? Aka 8 oygacha, hali yoshga to'lmagan o'zimizning Grifor buqalari, sog'lom, tanajoni sog'. Qasam o'tay. Assalomu alaykum. Glaniya bo'qoyingiz. Yevichlari joyida xudo qolsa, kelishtirgan joylari bor. Yangi yo'l buqovda kelyapti, hurmatli akalar. Beta necha bosh jamish? 45 bosh obshi mana. Xudo qolsa zo'rlari bor. Bemalol kelib xarid qilishlar mumkin, tekshirib ko'rib olasiz. Bu pechatlangan ekan emas, ha? Pechatlangan. Gap yo'q. Men eng xarid qurganmi? Jiji. Jiji xarid qurganda. Xudo qolsa 12 milliondan 14 milliongacha mi? Tanlab olasiz, hurmatli aka. Bu yerda yana bormi? Qaysi biri? Bu yerda. Bu yerda hozir bu yerda qarang, Green Four bor, Angus bor, Shved bor ekan, Mickey Mouse bor, hammasidan bor. Bularning qanaqa bor? Farqi 9.5 dan 14 gacha. 9.5 dan 14 gacha. Malades. Bitta bo'l mana. Hurmatli obunachilar, buqa ishqibozlari, Yangi yil buqa bozorida buqalarning zo'rlari bugun zukiga mana. Kelib ko'rib tekshirib olishingiz mumkin. Bozorlarni bersin do'stim. Kuninglar xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hormanglar. Green Force mental olmadigan akalarimizga, ukalarimizga mana zo'rlari. Mana bu Avrikol maka bu? Qaysi? Shved, shved mana buni. O'rtadagi. Boshqa. Mana mana. Shved, shved ha? Avrikol, qarang, Green Force bor, shved bor, simental bor, yana Green Force bor. Bu narxlar qanaqa bo'ldi aka? 15 dan kamlari bor. 15 dan kamlari, kami bor. Yoshiga to'lmagan bular. Yoshiga to'lgan. Qayerim ular? Oktyabr. Oktyabr. Yangi yil tuman oktyabr. Yebishlarga javob berasiz, xudo xolasa. Qozog'istonga kelgan. Qozog'istonda. Mana bu mana toshna simental mana buni. Gap yo'q. Qiziqqan ko'kalarimizga yangi yo'l buqa bozori kelasizlar, mana zo'rlar sotiladi, xudo xolasa. Tiniqlari. Yangi mashina 5 milliondan
9 milyondan qilishda? Bermadinglar. 10 dan bo'lsa beriladi. 10 dan bo'lsa beriladi. Naqd kechirsan hisob ketaveradi. 10 dan beramiz. 9 dan qilyapmiz. Gap yo'q. Charchamang, bozoringizni bersin. Gap yo'q. Bu yerda ham bor ekan bizga. 12 yarim bu yerda bitta maus bor, Angus bor, Greenfold bor deydi. Ya da huzurlar bo'ladi, xudo xolasa. Bozorlarni besoqqa charchamanglar. 13 dan bo'lsa beradi. 99lik. 99lik. 977. 977. 0784. 0784 aloqasi qilsalar, mana shu buqovlamaning ishqbozlariga. Ismi Sharif Talqat. Talqat akaga xudo xolasa, ko'rsa 10 dan 12 yarim gacha qoyatda hozir bermaysiz. Yo'q, buni 10 dan bo'lsa beriladi. Beriladi. Mana bular maydon, sementlarda beriladi. 3 ta, 6 ta, 8 ta. Ha, nargilar 6 tasi 13 dan bo'lsa beriladi. 6 tasi bir joyda. Ha, 12 yarimni berilmayapti. Bo'ladigan joyda. Bo'ldi, bo'ldi. Hurmatjon bo'lsa, bemalol aloqasi Sharif Talqat akaga. Naqd shtirini sanay hisobga to'rasizlar. Nomerni yozdingiz. Shtirini naqd. Bo'ldi, sog' bo'ling. Bozoringizga bersin.